hiç kim yordam bermayapsiz gene. Bunda qarasiz. Biz nima yetimcha mahallamizmi? Kim biladi endi qanaqa mahallamiz? Atrof bo'pti aspalar, hamma aspal bo'lib ketdi. Bitta biz mahalla qoldi xolos. Bu Rudaki ko'chamizni mana 30 yil bo'libdiki, hali birorta hokim bu ko'chani borligini ham bilmasa kerak. Kimdir qilinch qarayapti, kimdir uylayapti, kimdir sunnat to'y qilyapti, kimdir bola farzand kasal bo'yapti. Kasalga pul to'berilmayapti, aspalga qatta pul bo'lsin. Endi mana aspalda biz sizdan iltimos qilyapmiz. Qariyalar bir-birimizga kerakli desek, yozda turpoq bo'ladi, savollar, qishda loy bo'lib ketadi. Assalomu alaykum, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich. Biz sizga Oltariq tumani Tinchlik MFI Rudaki ko'chasidan sizga ma'lumot beryapmiz, ya'ni murojaat qilamiz. Bu Rudaki ko'chamizni mana 30 yil bo'libdiki, hali birorta hokim bu ko'chani borligini ham bilmasa kerak. Sababi 30 yildan beri mana shu ko'chamizga asfalt bo'lmagan. Mahalla o'z kuchi bilan svet, gaz hamda ichimlik suvini o'z kuchlari bilan qilib keldi. Asfaltga kelganda endi asfaltimiz ozgina qimmatligi uchun aholimizga ozgina qimmatli qilyapti. Ya'ni cho'ntak tomonidan, mablag' tomonidan qiynalishyapti. Bu ko'chamizda xudo xolasa mana o'sha siz aytib o'tganingizdek yoshlarimiz, ya'ni o'zingizni sizga o'xshagan prezident darajasiga yetib chiqadigan yoshlarimiz voyaga yetmoqda. Bu ko'chalarimizdan maktablarga, bog'chalarga qatnaydigan yoshlarimiz nihoyatda qiyingarchilik bilan borib kelishadi. Ayniqsa qish mavsumida, yog'ingarchilik mavsumida o'sha bir marta olib berilgan oyoq kiyimi shu maktabga borib kelgandan keyin rasvos chiqyapti. Mana shu mahallamizni faollaridan Odil akamizdan ham ozgina ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum Odil aka. Charchamayapsizmi aka? Rahmat. Prezidentimizga xudo xolasa mana murojaat qilyapmiz. Xudo xolasa prezidentimizga ishonamiz. Bizga xudo xolasa yordam qilishadi. Bu ko'chamiz mana 30 yildan beri asfalt bo'lmagan. Hatto hokimlarimiz bu ko'chani borligini ham bilmasa kerak. Albatta, birinchi bor biz hokimga bordik. Borganimizga bir ko'rmadi ham, chaqirmadi ham hech kim bizni. Mana bormagan joyi qolmadi. Mashin mahalla bo'yicha bordik. Arzamlanishlik bo'lmadi. Uni kerak, buni kerakdi, kelib ketyapti. Endi biz oddiy fuqaro ekanmiz. Bu hokimiyat bilmasak, qayerga borib bilmasak endi. Nima qilishni hayron qoldik endi. Endi iltimos sizdan, chunki suvlarni tushirib oldik mahallani olib keldik, 1 km topib keldik mahallani kushidan endi. Hech mana shu asfalt yordam bersak, ilohim, tanjon sog' bo'lsin, umringiz sog' bo'lsin, rizq ulug' bo'lsin, ilohim. Ko'p yillar bizga bosh bo'lib, mana shu boshqatmish nasib qildi. O'zbekistonimizni boshqatmish nasib qildi. Mana mahallamizda o'qimishli bolalar bor. Repetitsiya qatnashyapti. Xudo xolasa bizni mahallamizdan olimlar chiqadi. Xudo xolasa. Olimlar chiqadi. Ilohim, ishlaringiz davom ettiradi, o'g'lingiz. Albatta, albatta. Hurmatli Shavkat Miromonovich, mana siz o'zingiz qog'ozbozlikni yo'qotish maqsadida juda ko'p islohotlar olib bordingiz, lekin hali hanuz bizning Oltariq tumanimizda mana shu narsa bo'lib kelmoqda. Mana ko'rib turganingizdek qog'ozlarimiz o'shancha. Otingga bor, eningga bor, u yoqqa bor, bu yoqqa bor degan narsa ko'p. Mahalla faollari bu yerda juda ko'plari imzolar qo'yishi, mana prezidentga, hatto o'zingizni portalingizga cho'r chiqib murojaatlar qilishgan imzolari bilan. Mana shu mahallamizda nechta oila istiqomat qiladigan bo'lsa, har biri mana shu arizaga qo'l qo'yishdi. Lekin mana o'sha eski hokimimiz Xolmirza Niyozov tomonidan bu ma'lumotlarimiz tasdiqlangan, 2022 yilgi dasturga kiritilgan deb aytilyapti, lekin dasturda bu narsa yo'q. Bu Rudaki ko'chasi hech qayerda yo'q. Hatto o'sha Tinchlik MFI'ga qaraydi degani bilan raislarimizdan o'sha hokimimizga borib bir dadil mana shu ko'chamizga yordam berishni so'rab olishalgani yo'q. Xudo xolasa sizdan mana shu murojaatimizni ko'rib chiqishingizni so'rab qolamiz. Odil aka, salomat bo'ling aka. Xudo xolasa prezidentimizdan umid qilamiz. Xudo xolasa qulamiz kelsam, yo'lda bo'lamiz har doim. Salomat bo'linglar. Xudo ham. 15-yilda mana mahalla oqsoqol saylangan bo'lsa, 15 yil men saylanganman. Ichki oqsoqol bo'lib. Mana shu 2020-yil kelib 5-3 ta rais almashdi. Mahalla oqsoqol almashdi. Nimaga bizga yordam bermaydi? Atrof qilib hamma yoq asfalt bo'lyapti. Kim tomonidan rais shug'ullanyapti, rais qayapti, rais qayapti. Bizni qo'limizdan kelmasa nima qilaylik endi? Rais bosh bo'lsa biz murojaat chiqyapmiz raisga. Yig'lab chiqyapti, mahalla chiqyapti. U olib borish kerakmi hokimga? Yo'qmi, qaytib olib borish kerakmi? Biz ko'rish kerakmi shunda? Biz oddiy fuqaromiz. Qo'limiz hech nima kelmayapti bizda. Lekin raisga murojaat chiqyapmiz. Foyda so'mayapti. 3 ta rais almashtiryapti. Bunisi bo'lsa, bunisi, bunisi bo'lsa. Mana bo'lsa epchilyapmiz, mana o'qimishlyapmiz. Yo'q, yo'q, bunaqa odam kelmayapti bizga. Nechta joyga murojaat? Biz o'zimiz boryapmiz. U rais yugurgan yo'q, faqat o'zimiz. Faqat raisni bitta gapi dasturiy kiritgansan, chiqaman yo'q. Chizib berganmiz, berganmiz, hokimiyat kelyapti. Lekin yo'q, foydasi bo'lmadi narsa. Haqiqatan aytganimdek tekshirib chiqayik. Yo'q, hech qanday dastur bas ekanmiz biz mahallada. Hech qanaqa dastur yo'q ekanmiz.
ilacı yok, mahalle yine çıkıp arzamda şey yapacağız. Yine şey yapacağız. Yine şu tamamen gördünüz bana gaz, su, svet, hamması mahallenin haşar yolunu buldu. Yetip öttü bana. Bir günü su keçekini alıp geldik. Mahalleden pul yığıp, yine kıynelgen bozuyam aldık uşağın mahalleden. Uğur sök bozuyam aldık. Demek ki mahallede su gerek yok. Su gerek işte. İlacı yok, mahalle, her bir mahallenin yığıp çıkıp, verdim pul yığdım mesela diyeyim ben. Yığıp bana arzon şurubu aldık. Yok, su akayan bulmadı, başkasam bulmadı, hiç kim yordam vermiyordu siz gene. Bu ne karısıyız? Biz ne var, yetimçe mahallemiz mi? Kim bilir yani kanaka mahallemiz? Atolab bop da asparla, hem de asparla bop yetti. Bitti, bizim mahalle kolda olas. 92 yıl, 32 kilo yoktu. Lekin, ne için yok bizde? Şu kilitürgen paytımızda hem şu ayağlarımızı dokur dokurda yıkılıp, hatta kayış kışlayıp, latigan paytlarımızdan bo'lgan. 35 yildan beri asfalt yo'q bu mahallalarda. O'sha qiynalib ketyapti. Gazni o'zimiz tortib kelganmiz, svetni o'zimiz tortib kelganmiz. Suvga hamma mahalla oila pul to'lab shu olib kelingan. Endi bitta asfaltga necha yordam berish bo'lsa bo'ladi-ku. Mana siz saylagan hokimlar biror marta kelib mahallamizni xabar olib, nima bo'lyapsan, nima qo'yapsan, biror marta kelib xabar olishmagan. Mana endi sizga murojaat qilmoqchimiz. Sizden iltimos qilmoqchimiz şu asfaltı bir qilib bersangiz, sizni buyrug'ingiz bilan şular asfalt qilib bersa ajoyimas. Mana shu yerdan prezident tushib kelganimizda 20 ta 30 ta mana shu xuddi bizning mahallaga o'xshagan mahallalar bor. Shu mahallalarda hammasi asfalt, faqat bitta bizning ko'chamiz, bizning mahallamiz asfalt bo'lmagan. Nima sababdan bu? Hamma mahalla asfaltu, bitta bizning mahalla asfalt bas. Nimaga biror marta kelib bir xabar olmaydi, boshqa qilmaydi? Bitta yosh avlod tarbiya oladi ertadan keyin. Bu tosh ko'chada turtilib, surtilib yurgan farzandlarimizdan ertaga kim chiqadi? Partiyaga ham hattoki chiqqan mahallamizning yoshlari mana murojaat qilib Miromonovichga, Shavkat Miromonovichga murojaat qilib chiqishgan yoshlarimiz, partiyalarga ham chiqishgan. Hali biron bir natijasi yo'q. Bu degani endi nima? Bu qonunlaring bizga hech narsa bas degani bo'ladimi axir? Biz shunday tushunamiz misol uchun. 90-yil chiqqan bo'lsak, shu ko'p mahallaga, mahallada hammamiz chiqib olganmiz, yoshlar, qariyalar chiqib olganmiz. Nimaga suyunganmiz, ko'p chiqamiz. 2 yil davomida shu uyimizni bitirib chiqamiz mahallaga. Lekin mana mahallaga shu 20-30 yil bo'ldi mana. Hali mahalla asfalt ko'rgan yo'q deyman. Bizga kim yordam beradi? Aqvurdik o'zim, baqvurdik, imkon bo'lmadi. Mana 6 yil bo'ldiki mahallada ish qosoq ishlayman. Men hokimda rais yonida yonboshda yurib mahallani ölçerdik, çırtış kıldık, asfaltlaştıramızda dastur kırdık. Lekin 6 yıl öptü dastur kırma gerek mahalle dedim. İlacı keş barıp keşirsek mahallede dastur kırma gerek gelmez. Biz aldan yürür yine gelmez. İlacı mahalle boyunca mahalle fukarı bilen kirişen oldu biz erzemle çıktık hakimlikke. Hakimge bir gün basayık bana erzem köy çıkan kol koy verdi. Bunu abonelikçinin başkarmasıya topçırdı. Topçırıp şu mahalle köy çıkılıp bakın cünetti. Vakilik kelgandan keyin biz o'rganishda haqiqatan mahallani ko'rdi. Shog'ollar to'kilgan, mana ko'rib tursiz ahvolda. Aqa yurib bo'lmaydi, baqa yurmaydi. Yosh bolalar yiqilyapti. Mahallada qancha yosh bolalar bor? Hammasi tutinyapti. Bahor keldi, o'tdi mana. Yoz kelyapti. Qish yana kelib qaytib keldi. Nihoyatda qiynalib ketdik. Mana masalan biz hozir mana o'z mahallamiz kuchimiz bilan hozir 1 km nima suv olib keldik. Ichimizni suv olib keldik. Bu ham qayerdan bo'yapti? Mahallamiz bilan bo'yapti. Hashar yo'lini bo'yapti. Endi mana shu asfaltga kelganda asfalt qiynalib qoldingiz. Asfaltga qiynalib qoldingiz. Mablag'i yo'q bizda ham endi. Hammamiz farzand katta bo'lyapti. Kimdir qizini chiqarib, kimdir uylayapti. Kimdir sunnat to'y qilyapti, kimdir bola farzand kasal bo'yapti. Kasalga pul to'berilmayapti. Asfaltga qatta pul bo'lsin. Iltimos, mana shu tomonda bizga yordam bersangiz so'rayman. Iltimos. Mana shuncha fuqaro mana yig'ilib turibmiz, hammamiz chiqamiz. Iltimos qilamiz sizlardan, iltimos. Bizga yordam beringlar. O'z kuchimiz bilan mana shu yerlarga shoqollar yotqizdik, tekizladik. Qo'limizdan kelgancha mahallani obod qilishga harakat qilyapmiz. Endi sizdan iltimos, agarda bizga shu asfalt qilishga madad qilib yuborsangiz, yordam berib yuborsangiz juda xursand bo'lardik. Sizdan iltimos, bizga mana shu yo'limizni tekiz asfalt qilishga yordam berishni so'raymiz. Sizdan iltimos qilamiz, mana shu yo'limizni asfalt qilib bersangiz. Bolalar qiynalyapti. Maktabga borib kelguncha yiqilib, surilib pitbol o'ynaylik desa, pitbollarda ham oyoqlari shilinib ketyapti. Shog'ol to'ytirib qo'yganmiz, asfalt yetib kelgan yo'q. Shuni iltimos qilamiz, asfalt qilib bersangiz. Aynalib ketdi, joningiz
aman bo'lsin. Xudoya tani joni sog' bo'lsin. Xudoya yuzlarga kirib yuzlardan oshib yuring. Endi mana shu asfaltda biz sizdan iltimos qilyapmiz. Qariyalar bir-birimizga kerakli desek, yozda turpoq bo'ladi, shog'onlar, qishda loy bo'lib ketadi. Shu asfaltimizni tezroq qilib bersangiz. Rahmat.